har bir inson o'zini o'zida topishi aslida beqiyos baxt bugungi qahramonimiz ham o'zi uchun baxt yarata olgan desak adashmaymiz uchrashuvimiz davomida mahoratli jurnalist respublikada xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi gulchehra umarovaning hayot yo'llaridan boxabar bo'lasiz gulchehra umarova 1955 yilda toshkentning zargar mahallasida tug'ilib voyaga yetgan suhbatimiz avvalida qahramonimiz bolalik damlarini yodga olar ekan jismoniy kamchiligi bois undan o'kinchli xotiralar qolganini aytadi bolaligimda shu bir oyog'im tug'ma nogironlik bilan tug'ilgan o'sha bir oyog'im sal kaltaroq edi u qadar bilinmas ediyu lekin baribir ko'rganda odam yurganda boshqalardan farqlanardi maktabga ketardik sinfdoshim bilan bitta ko'chada turadigan bolalarni gapirgan gapi eshitilardi quloqimga. endi ular ham bolada orqamdan shu gapirishardi. voy ana qara ana qara oyog'i cho'loq ekan voy ana qara anaqa yurar ekana deb gapirishardi gapirishardidakeyin shunaqa bolalar bo'lardi oldimda xuddi yurishimni o'shanga o'xshatib yurib ketadigan bolalar ham bo'lardida keyin kattalar urushishardiey sen ertaga nima bo'lishingni bilmaysan bunaqa ish qilma deb urishardida de, kattalar tanbeh berardi sal o'zimga kelib bir amallab maktabga yetib olardim o'zimni shunaqa noqulay his qilardim ba'zan ko'chaga chiqqim kelmay qolardida lekin uyga kelib aytmasdim ota onam xafa bo'ladi ularni dilini ortib qo'yaman agar man hozir shunaqa desam ular o'zi shundoq ham mana shunga xafa bo'lishsa kerak deb o'ylaganmanda endi gulchehra shunday siqiq kunlarni boshidan o'tkazar ekan borgan sari turli savollar qurshoviga tushib qolayotgan edi bir yettinchi sinflarda o'qib yurganimda birdan nimaga mani oyog'imni shunaqa bo'lishiga e'tibor berishmagan nima bo'lgan nimaga tuzatishmagan degan savol paydo bo'lgan balkim aqlim to'lishganmi oldin bu narsa deb tabiiy deb o'ylaganmanmi keyin shundaq kelib uyga yetganman ota onamga nimaga shunaqa nimaga mani tuzatmagansizlar <laughs> tuzatsa bo'lmaydimi degan savol berganman de. shunda onam rahmatli bolam biza seni 3 yoshdan <laughs> keyin olib borgandik <laughs> vrachlar <laughs> vaqt o'tibdi suyaklar <laughs> qotib ketgan endi faqat tosh osib qo'yish kerak 6 oy tosh osilgancha yotadi deb aytishgan keyin adaylar doktorlar bilan maslahatlashganlar 6 oy tosh ho'p tosh osib 6 oy qo'yib beramiz mayli keyin tuzalib ketadimi shu to'g'ri bo'lib ketadimi desa kafolat yo'q degan keyin adanglar borib болnitsada hamma o'sha şey yotganlar bilan gaplashib chiqqanlar mana shundoy yuraversin qo'y tuzalmaganlar ham bor ekan hozir yuribdiku deganlarde shu bilan o'zimiz ham maslahatlashib keyin oxiri o'zim ham yo'q mayli yuraveroq qolsin deb qoldirganmiz bolamni agar xohlasang hozir ham olib boramiz deganlar va boraman deganman hozir oloy bozorini oldida bo'lardi o'shunaqa ortopediyani qabul qiladigan joy bo'lardi shunda borganmiz vrach mani qabul qilgan gaplashib o'tirgan yaxshi vrach ekan nimaga endi shu paytda san shunaqa xohlab qolding mana hamma gapiryapti odamlarni gapiga qarab yashaysanmi deb birinchi marta vrach aytgan yo'q endi baribir ham o'zimga ham noqulay fizkulturalarda qatnashishim kerak o'zi tuzatsa bo'ladimi desam judayam qiyin qizim rosa vaqt o'tib ketgan bu, bu narsani joyiga keltirish uchun ancha qiyinchiliklarni bosib o'tishingga to'g'ri keladi agar hozir biza o'sha şey, ishni qilsak bizla ham garantiya beroai chunki hozir bizani meditsinamiz o'sha darajada emas sani oyog'ingni to'liq tuzatib beramiz deb biza sanga kafolat bermaymiz degan keyin o'ylab o'ylab mayli bo'lmasam shunga rozi bo'lganman o'zim yo'q mayli shunaqa yura qolay qiynalmayman qiynalgandan ko'ra shu yurganim yaxshi deb tavakkal qilganman xafa bo'lganman uyga kelib haligi o'zimga o'zim lekin ota onamga bildirmaslikka harakat qilganman chunki ular shundoq ham xafa bo'lishardi man eshitib qolardim shu qiz bola endi bunga yaxshi bo'lmadi degan gaplarni eshitib qolardim lekin bir ikkita mashqlarni bajarolmagan paytlarimda ana keyin boshlanardi yana o'sha hamma qilayotgan narsalarni qilolmasdim masalan brusadan sakrash bo'lardi endi baland turgan narsadan ular bir birpasda sakrab o'tib ketardi man oyog'im haqiqatdan ham xalaqit berardida baravar ochilmasdi shu narsalar keyin odamga baribir bilasizmi ruhan juda yam yomon ta'sir qiladi uni qahramonimiz maktabning a'lochi faol o'quvchilaridan edi xoh ishonsangiz xoh ishonmasangiz chorakda o'n yil o'qish davomida bir marta ham choragimda to'g'ri chiqmagan keyin keyin hozir o'ylab aytamanki o'sha vaziyatdan meni o'qish qutqargan ekan deb o'ylaymanda Men hatto tanaffuslarga ham chiqqim kelmasdi chunki oyog'im mashtaqa bo'lgani uchun ko'plarga aralashishni ham uncha xohlamasdim men bilan dugona bo'ladigan bor yo'g'i ikkitami uchta qiz bor edi ular alohida guruh bo'lib olishardida lekin men u guruhga ko'p qo'shilmasdim to'g'ri ular yomon munosabatda bo'lmasdi yaxshi gaplashardik ular mandan so'rashardi mana buni man yaxshi o'qirdimku endi san misoli ishladingmi sanda qanaqa chiqdi yoki mana buni bilmadim degan savollar bo'lardi lekin nimagadir yaqinlashmaganman qizlar bilan uncha yaqin bo'lmaganman o'zimni o'shalardan past deb o'ylagan bo'lsam kerak o'sha paytda bu narsani manda yo'qolishiga o'qituvchi sabab bo'lgan sakkizinchi sinfda butunlay o'zgarganman m sababi sakkizinchi sinfda bizaga g'ofur azimov degan o'qituvchi kirgan bizaga ona tili adabiyotdan dars o'tmasdilar ular ular hayot hayot darsi bo'lar deb bizada Bizdan doskaga chiqarib so'ramasdilar kelgan zahotlari bir 5 ta, 6 ta o'quvchiga kartochka berib qo'yardilar yozilgan shularga javob topib o'tirdi. keyin boshqalardan boshqa narsani so'rab turardilar turardilarda keyin biz bilan gaplashib olib, ulardan o'sha kartochkaga javob olardilar yangi darsi ham boshqacha o'tardilar ular bilib qoldilar menda o'sha adabiyotga boshqacha munosabat lekin o'sha o'qituvchimiz adabiyot o'qituvchimiz kirgandan keyin butunlay o'zgarganman-da. O'sha 8 sinfdan keyin men keyin siqiq yurganimni bilib qolganlar qolganlarda ular keyin men bir kun chaqirganlar xonalariga o'tirganmiz gaplashganmiz gaplashganmizdasan gulshehra nimaga sen o'zingni hammadan olib qochasan san nimaga erkin yoyilib hamma qatori kulib keyin men aytganmanki man manga hammaligi shunaqa munosabatda bo'lishadi inshodan shahar bo'yicha ikkinchi o'rinni olib butun maktab direktorlari bizni maktabimizga yig'ilib o'sha konferensiya bo'lgan paytda men yolg'iz o'zim butun maktab nomidan chiqib inshoyimni o'qib berganman keyin bizlanikilar belarusiyaga boradigan bo'lishgan yanishmasam agar balkim xotiramdan ketgandir yo belorusiya edi yo moldoviya edi boradigan bo'lishganda shunda man ham ro'yxatga kirganman adabiyot o'qituvchimiz olib ketadigan bo'lgan o'sha bizaga kirgan g'ofur aka azimov masalan boshlovchi bo'lasan she'rlar o'qib turasan ozgina qolganda o'zgargan sinfimizdagi boshqa bir qizni olishgan boshlovchilik hamda u o'yin raqs ham bilardi ham raqs ham ashula ham boshlovchilikka olishganda man qolganman keyin m xafa bo'lganman balkim noto'g'ri xafa bo'lgandirman chunki balkim kamroq odam olib ketishi kerak bo'lgandir balkim o'sha qiz ham o'yin ham ashula bilgani uchun olingandir lekin juda judayam dilim og'rigan unday hamma narsada hafsalampir bo'lgan man o'ylaganman baribir yana baribir shu oyog'im xalaqit man darrov shu oyog'imga burganmanda buni keyin u o'qituvchimizni o'ziga aytganman man buni siz mani shunaqa qildingiz oyog'im o'sha chiqqanimda sahnaga chiqqanimda oyog'im hammaga ko'rinmasligi uchun shu qizni olib kelibdimi deb aytmasligi uchun mani shu yoqqa olib bormadinglar deb o'zlariga aytganman o'qituvchim shunaqa xafa bo'lgan yomon bo'lgan o'qituvchim nahotki man shunaqa bo'lsam man shunaqa odamga o'xshaymanmi bilmadim siz shuni atilabdan qildingiz deganmanda shunaqa xafa bo'lganman lekin uni ancha chiqib ketishi qiyin bo'lgan keyin o'ylab o'ylab uyga ham kelib aytganman hatto shunaqa bo'ldi deb ki, otam rahmanli aytganlarki sen noto'g'ri o'ylayapsan o'qituvchilar bunaqa qilib bolalarni dilini oritmaydi bu yerda boshqa sabab bo'lgan faqat o'qituvching oldindan sanga aytib qo'yishi kerak edi mayli endi bo'lar ish bo'libdi o'qituvchini ayblamagin bizani paytimizda hech qachon o'qituvchi aybdor bo'lmasdi gulchehra umarova yoshligidan ko'proq adabiyotga mehr qo'ydi u bir ming to'qqiz yuz yilda o'rta maktabni oltin medal bilan tamomlab toshkent davlat universitetining filologiya fakultetiga o'qishga kirdi hamma fanlardan a'lo baho o'qidim oltin medal bilan tamomladim shunaqa xursandchilik uyimizda ham hamma otam rahmatli hamma sinfdoshlarimni yig'ib o'qituvchilarimni yig'ib katta o'tirish qilib berganlar hovlimizda eng qizig'i bitta imtihon bilan talaba bo'lganman zo'r hayot shundan boshlangan qanaqa qabul qiladi bular oyog'im mana bo'lsa deb shunaqa qiynalib borganmanda munosabat butunlay boshqacha mani oyog'im haqida hech qanaqa gap yo'q yana bittasi kim qayerdan biz surxondaryodanmiz degan bir yigit avaz degan yigit ajoyib edi kim qayerdan gapiringlar keyinr aytganda kim ikkita qizimiz dedi besh oldi inshodan. bittasi bitta imtihon bilan o'tibdi kim o'sha qani bir ko'raylik deganda kim uyalib turibsam o'rtog'im san ayt manman deb mana mana bu Ey, oldimga yugurib kelib qarang man hech ham kutmagan narsalar qo'limni olib tabriklab biz sizni tabriklaymiz biz xursand siz uchun xursand bo'lganmiz bor ekanku mana bitta imtihon bilan kiradigan odamlar ham deb rosa gapirishgan besh yil qanaqa q o'tganini ham bilmaganman amaliyotlarga borgan borganmiz birga moskva leningradlarga borgan borganmiz hech qanaqa farq yo'q edi o'rtamizda baribir eng qizig'i ana shu kursdoshlar <laughs> bilan birga davrada qo'shilib o'ynashni o'rgangan hech qachon qo'limni ko'tarmagan odam shu kursdoshlarim bilan baravar <laughs> davrada o'ynardim kursdoshlarim sinfdoshlarimdanir <laughs> farq qilganda man kuchli emas edim hali man faqat hayotga moslashgandim qanaqadir boshqalardan kamchiligim bordek har doim shunaqa narsa turardi universitetda bu narsa yo'qoldi moslashdim moslashganim manga foyda berdi adabiyot o'qituvchim g'ofur azimov ana shu oltin medal olishimga ham o'zimga ishonchim kuchayishiga maktabni a'lo baholar bilan tugatib universitetga kirishimga ham shu odam rag'bat bergan yosh o'tib qoldilar alloh rahmatiga olsin o'tib qolganlarcha har tug'ilgan kunlarda borardim har tug'ilgan kunlarida borardim onalari ham tanirdilar ana mani qizim keldi derdilarde keyin o'tganlaridan keyin rostdan ham qanaqadir bir joyim kemtik bo'lib qolgandek bo'lgan bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yili filalogiya fakultetini o'sha tarjima yo'nalishi bo'yicha qizil diplom bilan bitirganman u diplomni olganimdagi xursandchiligimni tasavvur ham qilolmaysiz chunki albatta o'sha yerda hamma o'qituvchilarim ozod Umar umarali normatovdan tortib yormad aka endi bilasizmi bularni har bittasi tilla domlalar edi muhammad nodir saidov folklor o'qituvchimiz har bittasi zo'r edi endi ota onamni baxtiyorligini ko'rsangizda ular kutishmagan man boshqa odamga aylanganman universitetda juda ham xursand bo'lishgan qahramonimizdan o'qishni tamomlagach turmush qurish haqida o'ylab ko'rmadingizmi deb so'radik bilasizmi man lug'atimdan o'sha paytda yaxshi ko'rish degan narsani chiqarganman chunki man yaxshi ko'rib qolsamda masalan oyog'im bunaqa bo'lsada u odam xohlamasa masalan bu battar mani qiynaydi man qiynalish jonimga teganda to'g'risi teggan edi bitirganimdan keyin ilmiy ishga berildim ilmiy ish qilish uchun universitetga ishga kirishim kerak edi agar aslida shunaqa bo'lsa keyin ishga kiraman deganimda de, yana bitta qoqilganman o'sha ishga qabul qilamiz deb mani laborantlikka olishmoqchi bo'lganda o'rnimga rektori kimnidir tanishii uh, jo'natishgan ekan keyin mandan uzr so'rashgan sabr qilib tursang sani ham olamiz deyishgan keyin ixlosim sal qaytganu otam rahmatli nima ish qilasan endi deganlarda o'ylayman man deganman manga indamanglar deganman hech kim manga xalaqit qilmagan va man diplom ishimga otayor naxanov shoir o'sha odam opponent bo'lgandi u odam o'sha paytda o'zbekiston madaniyati gazetasida san'at bo'limida ishlardi kinodan yoqlaganman yoqlaganmanda diplomimni o'shan uchun manga opponent bo'lganlar ko'chada ko'rib qoldim tasodifan qarang ey gulchehra yaxshimisiz dedi man de, to'xtadim e, de e, de, assalomu alaykum desam nima ishlar qilyapsiz deila bo'sh turibman dedim de. asl maqsadim ilm qilish bo'lgan filolog olim bo'lish bo'lganda keyin otayyora naxanov aytganlarki e, bo'sh yurgan ekansiz biz uh, ishxonada bitta joy hozir bir oyga anaqa korrekturada mosahihlik bo'sh borib ishlab turing siz savodingizni bilamanku man deganlar chunki man diplom ishimni ko'rganlar ko'rganlarku bekor yurgandan ko'ra bir oy ishlaysiz ham pul ishlaysiz shu o'zbekiston madaniyat gazetasiga bir oyga musahih bo'lib ishga kirganman musahih bo'lib bir oy ishladim qiziqib ketdim gazetachilikka bir oyni o'zi manga judayam yetarli bo'ldi man o'rnimda ishlagan odam ishga keldi lekin uni bo'limga olishdi joy bo'shadi lekin biz qiz bolani olmaymiz ha, siz hozircha kutib turing deb jo'natishdi keyin yana sindim bilasizmi nimani o'yladim endi dedim hozir dublyajga boraman chunki dublyajda 4 oy shug'ullanganman diplom ishim paytida u paytda eng buyuk tarjimonlardan bittasi qodir murmuhamedov dublyajda badi rahbar edilar sharofat qushboyeva yulduz rizayevalar bilan ishlaganman ular o'sha yerda muharrir edi umidini so'ndirmagan gulchehra yana dublyaj tomon tamam oshiqdi negadir ko'ngli yorug' edi bulyaji direktori bilan suhbat qildik keyin mana shuni borginda uyingda yozgin debredaksiyaga olib bordi shu o'zbekiston madaniyat gazetasida chiqadi bu keyin uyga kelib o'tirib yozdim buni keyin gazetaga bordim pastdan telefon qildim gulchehra yo'ldosheva degan ayol man bilan birga korrekturada ishlagandik keyin telefon qildim gulchehra opa man keldim desa voy siz gulchehra qatlarda yuribsiz tez chiqing bu yoqqa man hozir sizga propiska yozib beraman dedilar ruxsatnoma birpasda yozdirib berdilar chiqdim nimaga hayron bo'ldimda biz sizni qidirayotgandik dedilar neamani qidirasizlar desam korrakturaa ddilar odam yo'q sizga o'xshagan savodli odam top olmayapmiz laziz qayimov edilar o'sha paytda gazetani bosh muharriri xudo rahmat qilsin aytdilarki lazzaz aka qani o'sha bir oy ishlab ketgan qiz toza ishlovdi korrakturani yaxshi o'qigan ekan topib kellaring dedilar sizni adresingiz yo'q bizada bir oy ishlab ketgansiz yaxshi bo'ldilarda keyin materialimni ham olishdi o'sha kuni buyro chiqqan keyin uyga borsam adam xafa bo'lganlar san nimaga korrakturaga ishga kirasan eng qora ish u o'ninchi sinf bitirganlar ham korrakturada ishlaydi gulchehra umarova shu tariqa jurnalistikaga kirib keldi biroq u baribir jismoniy noqislikdan siqilardi onasining qistovi sabab u o'z hayotida o'zgarish qilmoqchi ham bo'ldi o'zimni xolamlar bittasini bittasi bor opa shuni ko'rsatib ko'ramizmi deganlar keyin onam mayli borib ko'raversin u ham sal shunaqa jismoniy kamchiligi bor deb shunaqa deganlar keyin mayli ko'rasanmi deganlar birinchi yo'q deganman qarasam onam xafa bo'lyaptilar mayli boraman deganmanda keyin borganman mandan ancha bo'yi past ekan baribir qiz bolasizda qanaqadir odam qiz bolada baribir boshqacha xayollar bo'larekanda o'sha paytda man odamni kamsitmaganman o'sha paytda ham yo'q bo'lmaydi deb kelganmanda keyin onamga aytganmanki man birinchi va oxirgi gapim bundan keyin manga hech kim kuyov ki topmasin mani agar oyog'im shunaqa bo'lgani uchun shunaqa odamga tegishim kerak bo'lsa man shundoq o'tib ketaman deganman bu manga judayam og'ir bo'lgan lekin odamga uni gapirish uchun juda ham katta kuch kerak bo'ladida keyin onam rosa xafa bo'lganlar bolam keting de ukang aytib kelyapti seni bolam unaqa qilmagin desalar ham yo'q deganman man yo'q man o'zimni hammadan yuqori qo'yganim uchun emas ichimda bir narsa alam qilganday hamma tomonlama mukammal bo'lsangizda bitta kamchiligingiz uchun siz mana shunaqa odamlarga tegishga mahkum bo'lsangiz bo'ldi shu bilan o'zim ham o'ylamaganman va ishga kirib ishga tushib ketganmanda keyin bilasizmi ilmiy ish qilish orzuyim ham yo'qolib ketgan gazeta shunchalik manga yoqib qolgan man uh, umrimda gazetachilik shunaqa yaxshi bo'ladi deb o'ylamagandim eng qizig'i hamma olimlarni eng zo'r olimlarni maqolalari eng zo'r yozuvchilarni asarlari eng zo'r shoirlarni she'rlari hammasi shu gazetada chiqardida shu gazeta mani shakllantirdi ruhiy zo'riqishlar qahramonimizni toliqtirdi u ukasi va singlisini oila qurishga unday boshladi chunki u ota onasini ham ko'p o'ylar siqilardi man o'sha paytda yigirma yetti yosh edim keyin onamga aytdimki uylantiringlar dedim sizlar yoshinglar katta bo'lib qolyapti bekor <laughs> qilyapsizlar dedim ukam qarshilik qildi lekin men ham ukamga qarshilik qildim san bularni nevarasiz o'tib ketishini xohlaysanmi dedim umr qancha berilganini bilib bo'lmaydi uylan dedim hech kim menga qarab o'tirmasin dedim ertaga man vijdonim qiynaladi dedim san uylanmasang u turmushga chiqmasa keyin man yashayolmayman dedim xullas ukam uylandi singlimni ham uzatdik u sakson beshinchi yilda uni to'yi bo'ldi shu xullas hammasi joyiga tushdi oilamizda endi adam baribir otam ota onada ular xafa bo'lishardida endi qanaqa bo'ladi buyog'i nima bo'ladi endi bu qiz nima bo'ladi deb e o'ylamanglar hammasi yaxshi bo'ladi derdim turmushga chiqishim mumkin edi masalan odam bor edi odamlar bor edi bitta emas ikkita emas uylanishi mumkin bo'lgan odamlar lekin man xohlamadim bu mani aybim demak aybi yaqqol ko'rinib turgan odamlarga turmushga chiqqim kelmaganda bilasizmi bu ham bir odamni o'ziga xos o'jarligimi bilmayman o'zimga prinsip qilganman balkim prinsip qilgandirman mana oyog'im shunaqa bo'lsa ham soppa so' odamga turmushga chiqa olayman degan bo'lgandir men ham odammanku endi man qiz bolaman ayolman turmush qurish navbati endi gulchehra umarovaga kelgandi bu haqda u shunday deydi turmush o'rtog'im bilan birga ishladik uch yil keyin ular boshqa ishga o'tib ketdilar o'rtada turgan odamlar bo'ldi qachonki ular bir marta uylanib ajrashganlaridan keyin biza ular bilan yetti yil sakkiz yil tanish bo'lib masalan o'sha yetmish sakkizinchi yilda tanigan bo'lsam turmushga sakson oltinchi yilda chiqqan bo'lsam tasavvur qiling qancha vaqt taniganman fikrlari hammasi fikrimga to'g'ri keladigan ham suhbat sifatida zo'r odamman shu bir marta uylanib ajrashganlaridan keyin sh Şu, o'zing shuncha yildan beri taniysanku boshqa gazetada jurnalda ishlaydiganlar ularga anaqa qilishgan gulchehra yaxshiku yaxshi qizku shu deyishganda de, keyin ular mayli deb xullas de, de, to'yimiz bo'lgan sakson oltinchi yilda sakson yettinchi yilda birinchi farzandim tug'ilgan lekin o'sha paytda turmush o'rtog'imni bitta aytgan gapi haligacha yuragimda qadalib turadi shu homilador bo'lganimda manga qara oyog'ing mana shunaqa e bola qanaqa tug'ilarkan degan savol berganlar shu savol bolam tug'ilguncha yuragimni besib tashlagan hoy ishoning hoy ishonmang u narsanichi hech kimni boshiga solmasin o'zi shunda ham hayolizda <laughs> bo'ladiku o'zi shunda ham hayolinizda <laughs> bo'ladiku ya'ni eng yaqin odamingiz sizga shunaqa deb tursa endi u yuragingizni yomon joyiga tegar ekanda olloh biladi deganman endi tug'ishga ketyapman ishonsangiz hammani hayoli <laughs> nimada mani xayolim <laughs> bolani oyog'i qanaqa tug'iladi degan narsadada bilasizmi bundan ortiq fojiani birinchi farzandingizni boshqacha kutasiz aman bo'lsam man bo'lsam ishqilib jismoniy nuqsoni bo'lmasinda shu bola sog'lom tug'ilsinda degan narsa faqat to'g'ri hamma ham o'ylaydi lekin mani o'ylashim bilan boshqalarni o'ylaganni o'rtasida osmon bilan yercha farq bor deb o'ylaymanda keyin tug'ilgan bola keyin birinchi so'ragan narsa bola yaxshimi deganmanda man judayam yaxshi judayam yaxshi bola hammasi sog'lom soppa sog'lom bola deb shunaqa deyishganda shunaqa baxtiyor bo'lganman ana o'shanda yig'laganimni ko'rishingiz kerak edi uni qo'limga olganimda ham o'lchab ko'rganman oyoqlarini ishonsangiz turmushning mushti bor deydilar gulchehra turmush, turmush o'rtog'ining fikrlari o'ziga yaqinroq bo'lgani uchun u bilan munosa qilib yashashga intilardi orada yan, bir necha yil yashamagan bilanmiz mayda chuyda sabablar oilada bo'lib turadi keyin yana yashab ketganmiz mana hozir o'g'lim 34 ga kirgan bo'lsa 34 yil yashadik har holda sohamiz bo'yicha hamma narsamiz to'g'ri kelardi yaxshi gaplashib o'tirardik bahslashardik bir birimizni fikrimizni to'g'ri tushunardik lekin oilaviy munosabatlarda ko'p kelishmovchiliklar bo'lardi bizada shunaqa holat bo'ldiki kelinim bilan chiqishmay qoldilarda bular keyin qarasam man ular bilan qolsam mani oyog'im mana bunaqa manga yordam kerakda ularni o'zlari ham kasallar qaynisinglim bor turmushga chiqmagan man o'sha qaynisinglimga ishonib keyin o'g'lim bilan qolaman dedim kelinim bilan o'g'limni ajrashishini xohlamadim chunki farzandi bor edi ular yomon yashamasdi keyin shu bilan u gapim yoqmadi bu odamgad yo'qol dab bo'l dedi qaytib meni ko'zimga ko'rinma ular bilan qolsang dedi to'g'risini aytaymn sizga bilasizmi u odamni oldida o'zimni xor tutishdan qutuldim ana shu narsa mani erkin bo'lishimga imkoniyat yaratdi chunki ikkita bolani katta qildik birga mayli uzatdik o'sha hammasiga bosh bo'ldi man qanaqa qilib bu odamni yomon deyishim mumkin masalan menga uylandi u men o'sha odam tufayli baxtli bo'ldim aslida yomon deyishga haqqim ham yo'q suyanchiq bo'ldilar lekin o'sha oxirigacha bo'lmadida shu narsa nimagadir farzandlar kamolga yetib nevarali bo'lgandan keyin man qanaqadir chetga surilib qoldim xo'jayinim bilan o'rtamizda jarlik paydo bo'ldi gulchehra bugun o'zidagi kuchli iroda bilan hayot zarbalarini yengib o'tarkan hatto qo'li tutib turgan hassada ham hikmat borligini angladi u o'zidan hech kimni yasamadi aksincha o'zini topdi ha o'zini topdi buni aytishga hozir to'g'ri to'g'ri qilaman deb o'ylayman chunki boshqalarga saboq bo'lsin mani o'zimni qondosh tog'am onamni ukalari bir kun o'qishga kirdim deb aytsam keyin kelishganda onam aytdilarki universitetga o'qishga kirdi jiyaning bitta imtihon bilan kirib ketdi desalar onam sal nariroqqa ketganlardan keyin menga qarab menga qara nima qilasan o'qibsan endi Sen nima qilasan shu oyog'ing bilan o'qib dunyo olib ota onangga boshqa savobli ish qilsang bo'lmaydimi deganlar Bilasmi, man qanaqa holatga tushganimni men u u holatni men sizga aytib bera olmayman. Men qadrdon odamim shunaqa deb tursam, men man hayron qolganman-da. Men bunaqa bunaqa munosabatni kutmagandim keyin ma inda ma gap in man indamaganmanda shuni qaraganmanda mayli o'qisam o'zim uchun o'qiyman siz uchun o'qiymanman deganman bo'ldi boshqa gap gapirmaganman lekin shunaqa dilim og'rigan bu gapni o'sha bir marta o'sha o'zimni eng qadrdon qarindosh odamim aytgandi bir marta o'sha suyanchig'im aytganda shunaqa bo'l bu yomon narsa bo'ladida bu narsalar qachon yo'q bo'ldi manda man hozir umuman bunaqa narsalarni o'ylamayman juda yam yaxshi yashadim deb o'ylayman hozirgi holatimda haqiqatdan ham hozirgi holatimda hassada yuraman masalan oyog'imda haqiqatdan yurishim qiyinlashgan lekin yashashga ishtiyoq o'lmaganda <laughs>